Farzandingizni telefon qurboniga aylantirib qo'ymang. Bugungi kunda ota-onalar o'zlarining farzandiga tinch o'tirishi uchun ularning qo'liga telefon tutqazib qo'yishyapti. Ammo bu tinchlik aslida qanday xavf-xatarlarga olib kelmoqda? Aqliy rivojlanishga salbiy ta'sirlardan biri diqqatni jamlash qobiliyati pasayadi, ijodiy tafakkur rivojlanmaydi. Jismoniy sog'liqqa zarar tarafi bolani yoshligidanoq umurtqa muammolariga olib keladi. Bu shu darajada odatga aylanib ketganki, agar boladan telefonni olib qo'ysangiz, u asabiylashadi va qattiq reaksiya bildiradi. Bizning xususiy maktabda farzandingiz real muloqotda o'sadi, harakatli, faol muhitda tarbiyalanadi. Ekran emas, kitob, o'yin, tabiat bilan yashaydi. Zamonaviy texnologiyalarni sog'lom ishlatishni o'rganadi. Xo'sh, siz farzandingizga qanday kelajak tanlayapsiz? Ekran ortidagi yolg'izlikmi yoki jonli muloqot, sog'lom rivojlanish va haqiqiy bolalikmi? Saidov School biz bilan farzandingiz ekranga emas, kelajakka qaraydi. Maktabimiz yangi o'quv yili uchun 1-sinflarga qabulni boshlagan. Biz bilan hoziroq bog'laning va batafsil ma'lumot oling.